Kızım, kim bilen yazış yapsan? Bol deyindi. Hiç kim bilen ayı, uzun. Tiz tiz çayını iç, işke keç kalasın. Ayı, bugün işke sel keçirak barmakçıydım. Serdar hakem yeme etip koygen ben. Vay, ne uzunla uzun keç barasın? Tiz tiz hareket kızı ülgürasın o. Ayı, kıladigen şim barıdı. Şunge sel keçirak barmakçıydım işke. Ne mi şeyin bar? Ayı, ne git hirgeyi verasız? Kıladigen şim barıdı. Mayli, bo'pti. İşini bitirip tezroq işinge ot. Nega tergay verasiz oyi? Men ketdim. Menga qara, bo'pti. Kelishingda dorixonaga kirib, bosh og'rig'i dorimdan olib kelgin, qolmabdi. Xo'p. Bo'pti. Mayli, oyijon. Xo'p. Hiç bunu işi tükemiydi ya. Ne mi işi var eken? Yakşıyam. Şu her zaman da taşkar geçiş gibi imkan var ha? Şu... Kozlarım açıp git. Ya ozu... Ahırki paytda kompyuterden kozum ağrı diyeyim mi bakayım? Şimdi... Kozun ağrı etken bolsa, açış etken bolsa, koz oynak takış kere orta. Yok, koz oynak takalmıyım aleyküm. Aşım keladi, ishlagan deb bo'lmayman. Undan ko'ra shunaqa. Har zamonda ko'zgadan berib tashqariga chiqib tursak yetadi menga. Mayli. O'zing bilasan doston. Ey o'rta, sendan bir narsa so'ramoqchiman. Seni hamma joyda tanishlaring bor-a? Ha, yetarlicha tinchlik. Menga yordam qil. Yana bitta ish topib bergin. Nima? Sen yasin joydami? O'zi ertalabdan kechgacha band bo'lsang, boshingni qashishga vaqting yo'q. İşin yomon emas. Topish tushing yaxshi. Senga yanima yetmaydi. To'g'ri doston. Bilasan men yetimxonada katta bo'lganman. Osh. Shu paytgacha faqat o'zim uchun yolg'iz yashab kelayotgandim. Nima endi birov bilan yashayapsanmi? Yo, endi hozircha yashamayapman-u, lekin yaqin kelajakda birov bilan yashasam kerak. O, tayyorgarlik degin? Ha, shunaqa. Bilasan, Xumorani yaxshi ko'raman. Unga uylanmoqchiman. Niyatingiz? Uni ham otasi vafot etgan. Onasi bilan yolg'iz yashashadi. Men ularni o'zimni oilamdek ko'raman. Tushunarli. Ha, Xumora kelmadimi? Bilmadim. Kelib qolar. Ani keldilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Yürü bulmasa biz hem kireydik. Avukatı yaktı mı? Yaktı. Ha. Xumora ertalab so'rash esimdan chiqibdi. Nimaga kech kelding ishga? Ha. Ertalabdan oyimning ozgina toblari yo'q edi. Shunga oyimga qarab kech qoldim. Hozir yaxshimi-la? Bo'ladi, qo'shnimizga qarab turishlarini iltimos qilgandim. Ha. Yaxshi. Yaxshi bo'lsinlar. Sardor aka. Ha. Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Nima gap? Menga pul kerak. Pul kerak? Oyim yaxshiman deganlari bilan shifokorga ko'rsatmasam bo'lmaydi. Mayli. Mayli. Hal qilamiz. Oyligimni olishim bilan albatta qaytaraman. Xumora, bu qanaqa gap? Axir men senga begona emasman-ku. Qaytarishing shart emas. Bo'ldi. Men ertaga senga pul topib berishga harakat qilaman. Hozir yonimda pulim yo'q-da. Xo'pmi? Rahmat, Sardor aka. Bo'ldi. Ertaga hal qilamiz. Agar Muhlis sapan mazalari bo'lmayotgan bo'lsa, kirib ko'rib chiqsam bo'larkan. Yo'q, shart emas. O'zi mazalari ja unaqa yomon emas. Shunchaki ko'rikdan o'tkazmoqchi edim-da. Ha, to'g'ri o'ylabsan. Kasallikni oldini olgan yaxshiroq. Mayli, albatta ertaga pul topib berishga harakat qilaman. Hozir
ishga kira qolaylik-a. Tushlik ham tugadi. Ha? Yana nima bo'ldi? Nimaga siqilaverasan? Bo'ldi, qo'shimcha ish topamiz, hal qilamiz dedim-ku. Ay, yo'q, siqilayotganim yo'q. Nimani o'ylayapsan? Ay. Doston, o'rta menga ozgina pul kerak. Zarur bo'lib qoldi. O'zimda pulim bor, ozgina yiqqan terganim bor-u, faqat dollarda-da maydalamoqchi emasman. Tushunarli. O'zi nimaga kerak bo'lib qoldi? To'g'risi pul menga emas, xumoraga kerak. Oylarni mazalari bo'lmay qopti. Shifokorga ko'rsatmoqchi ekan. Shunga mendan pul so'radi. Yaxshi, yordam berishni o'ylaganing yaxshi-ku-ya, lekin e'tibor beryapsanmi? Xumoratni hatto o'zingni unutib qo'yapsan. Yo'q, ey, do'stim, nimaga unaqa deysan? Bilasan-ku, xumoraning o'zi ham, onasi ham menga o'zim oilamdek bo'lib qolgan. Nima deysan? O'zingda bo'lsa, ozroq berib tur, o'rta. Maoshi chiqsa, darhol qaytaraman. Agar bularning maoshi cho'zilib ketadigan bo'lsa, uydagi pullar maydalab bo'lsa ham, aytilgan vaqtda qaytaraman. Bo'ldi, xavotir olma, menda bor. Ishni tugatganimizdan keyin biz kiyib boraylik. Kechki ovqatni birga yeymiz. Keyin pulni berib yuboraman. Keyin xursand bo'lib yurasanmi? Albatta, boringa shukr. Kiramizmi? Kiramiz. O'z bugun ko'p dam olyapmiz. Keldingmi? Namuncha kechga qolding, qizim. Asotam allama hal bo'ldi-yu, qayerlarda yuribsan? Oyi, ishdan chiqib dugonalarim bilan ozgina o'tirdik. Qanaqa qilib vaqt o'tganini bilmay qopman. Menga qara. Hozir seni tashab ketgan kim? O'zim ko'rdim. Mashinada bitta seni tashab ketdi. Kim u? Oddiy taksist. Qachondan beri taksi jipda yuradigan bo'lib qoldi. Oyi, hozir zamon o'zgarib ketgan. Oddiy taksizu. Dorilarim olib keldingmi? Voy. Umuman ismi kelmabdi, oyi. Ovqatingni yeysanmi? Yo'q. Yegim kelmayapti. Men ketdim, oyi. Juda ham charchadim. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Muhlisopatsiz umsiz? Sardorjon, keling. Bezovta qilmadimmi sizni? Yo'q, yo'q, voy, nega keling? Keling. Erta saharlab. Nima ovora bo'lib ko'tarib yuribsiz? Yo'q, ovorasi yo'q. Mana shuni. Voy, bolam. Oling, iltimos. Sardorjon, ovora bo'libsizda. Yo'q, yo'q. Nima qilardingiz? Hech ham ovoragarchilik yo'q. Doim meni uyaltirasiz shunaqa. Yo'q, nimaga xijolat bo'ladi? Umsiz bo'lib begona emassiz-ku. Ha, nima? Xumor uyg'onmadim deyman. Hali uxlayapti-ya. Yakshanba bo'lganiga uxlasin deb men ham uyg'otmadim. Ha. Mayli, mayli. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Dam olaversin. Mayli, ketib qopsiz, yuring birga choy ichamiz. O'zim ham dam olish kunida kelib o'rganim, qarang. Tag'in kallay saharlab. Chiqdi-yo. Mayli. Mayli. Kelishga kelibsiz, yuring choy ichamiz. Mayli, shoshib turgandim, Muhtasaba. Tobingiz yaxshimi? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Ha. Yaxshi. Ha, sizni xumori ozgina mazalari yo'q degandi. Shunga xavotir oldim hozir. Ha, ozgina ana kuni boshim og'rigandi, balki shunga vahima qilgandirdi. Balki. Ha, balki. Mayli, men qaytaman. Ha, aytganday. Muhlis opa, mana shuni olib qo'ying. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q demang. Yo'q demang. Sardorjon, unday qilmang. Meni xijolat qilmang, iltimos. Meni farzandingiz qatori ko'rasizmi? Shuni oling, iltimos. Hojati yo'q. Mana shuncha narsa. Yo'q, mana buchi.
bir narsaga yarab qolar. Yo'q, yo'q, nega endi unday qilmang? O'zingizga ishlating. Munisa opa, aytmoqchi emasdim, mayli. Qumora so'ragandi. Shunga nimaga unga pul kerak bo'lib qoptimi? Ha. Oyimlarga dori-darmon olishim kerak dedi. Aytdim-ku, siz toblaringiz yo'qligini aytgan. Menga dori-darmongami? Ha? Shunga keyin yana o'ziga ham mayda chudalar kerak ekan. Shunga olib qo'yavering. Mayli, rahmat bolam. Mayli. Rahmat. Siz siylabsiz, katta rahmat. Rahmat, rahmat. Duo qilib qo'ysangiz, hammasi yaxshi. Sizni har doim duo qilaman. Rahmat. Mayli, bo'lmasa men boray. O'tirsangiz bo'lardi. Mayli. Bo'lmasa bir keling, shiringina ovqat qilib beraman. Har doimgidek. Siz qo'lingiz juda ham shirin. Uyg'onganda o'zi qo'ng'iroq qilib yuboring. Yoki o'zim hamroq qo'ng'iroq. Mayli, mayli. Aytaman. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Rahmat yana bir bor. Iye, oye, bu pullar qayerdan keldi? Ertalab Sardorjon kelib tashab ketdi. Voy, Sardor akam keldilarmi? Ha. Pul so'raganmiding? Nimaga kerak senga shuncha pul? Kasal ekansiz. Siz dori-darmoningizga xumori pul so'ragandi dedi. Ha, meni dorilarimga arzimagan pul ketadi-yu, qizim. To'g'risini ayt, nimaga kerak senga bu pul? Oyi, bir ikkita narsamga kerak bo'lib qolgandi. Shunga qanaqa qilib so'rashni bilmadim. Shunga shunaqa degandim. Qizim, boshqa bu bolani aldamagan. Bu bola o'zi mehr ko'rmasdan bolalar uyida katta bo'lgan. Senga ko'rsatayotgan mehridan foydalanmagan unaqa. Oyijon, oylik olishim bilan albatta qaytaraman. Qo'ysang-chi. Qaytarganing bilan Sardorjon olmaydi bu pullarni, bilasan-ku. Shuning uchun boshqa bunaqa qilmagin, tushundingmi? Xo'p. Bugun uydamisan? Yo'q. Birozdan keyin ketaman. Sardor akam bilan ko'rishib, bir ikkita ishlarim bor, ularni hal qilib kechroq kelaman. Yana qanaqa bir ikkita ish? Oyi, bir ikkita qiladigan ishimda. Mayli, mehmonxonamga boray. Qachon eskirarkin bu qizni? Alo. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Men ham sizni yaxshi ko'raman. Ha. O'sha joydami? Xo'p. Xayr. Ofisni ko'rdingiz aka. To'g'ri, ichi ozgina torroq, lekin joylashgan joyi yaxshi. Baraka topasiz, xudo xolasa. Ha. Joyingiz menga ma'qul. Yaxshi joy joylashgan ekan. Bu ofisingizni do'kon qilib qo'ymoqchiman. Zo'r o'ylabsiz. Do'kon bo'lsa, ishlar yana ham yurishib ketadi, chunki bu yerdan ko'p odamlar o'tadi, yaxshi joy. Ha, o'shaning uchun shu yerni sotib olyapman-da. Yaxshi. Menga qarang. Bu nima uchun sotyapsiz? Markazda joylashgan bo'lsa, ha. Nima demoqchiligingizni tushundim. Meni bir yoshlikdan mehribonlik uyida katta bo'lgan do'stim bor edi.
Şu bilan birgalikda biz harakat qilib mana shu ofisni sotib olgandik. Keyin u dostumni chet elga ishga taklif qilishdi. U bu yoqqa ketdi, men ham bu yerda boshqa ishga kirdim. Hozir xudoga shukr ishlarim yomon emas, maoshim ham yaxshi. Keyin yaqinda u dostum menga xabar berdi. Uni ham ishlari u yoqda zo'r bo'lib ketibdi. Aytdiki, bu ofisni o'zingga beraman do'stim. Xohlaganingcha ishlatgin, xohlasang sot deb ruxsat berdi. Shunga mana sotyapman. Ha, tushunarli. Bo'ldi. Keyin maqsadim ham xayrli. Xudo xohlasa to'y qilmoqchiman, uylanmoqchiman aka. Kim o'zigami? Ha. Ye, hali uylanmaganmisiz? Yo, yo, hali. Ikki o'g'li bo'lar ekansiz-da. Xudo xohlasa aka. Xudo xohlasa. Endi pulni naqd. Boraylikda hujjatlarni rasmiylashtiraylik. Qayerga boramiz? Qayerga bo'lardi? Notariusga boramiz-da. Qani yuringchi. Xo'p. Xayrli bo'lsin aka. Ha, xudo xolasa. Yaxshi niyat bilan olyapmiz. Yaxshi keldingmi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O'tir. Xumora. Senga juda ham zarur gapim bor. Aytgancha hozir kim bilan gaplashayotganding? Oyim bilan. Yaxshi ekanlarmi? Yaxshi bo'lsinlar. Xumora. Biz anchadan beri bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Endi bundan buyog'iga bunaqa yurishimizni xohlamayman. To'y qilaylik. Senga uylanmoqchiman. Lekin to'ydan keyin oying ham biz bilan yashaydilar. Hammamiz birga turamiz. Voy, men nima deyishni ham bilmay qoldim. Rozi bo'l. Bilasanmi? Men nomimda uchastkam bor edi, bilasanmi? Ofisim. Ana shuni sotdim. Nima sotdingiz? To'yimiz uchun pul kerak bo'ladi-ku, baribir. Katta qilib to'y qilamiz. Hamma havas qiladigan to'y qilamiz. Zora? Ha. Qarang, dabdabali to'yning nima keragi bor? Undan ko'ra o'sha pulga mashina olaylik. Mashina? U ham yaxshi fikr. Lekin men bu haqda o'ylamagan ekanman. Faqat menda haydovchilik guvohnomam yo'q-ku. Menda bor. Meni nomimga olinsa ham bo'ladi-ku. Siz guvohnoma olguningizcha meni nomimda bo'lib turadi. Rostdan. Shuna qilsagan bo'ladi-ku. Mayli. Unda sen nomingga mashina olamiz. Lekin baribir to'yimizni ham kattaroq qilib qilishimiz kerak. Bu yerda gaplashmaymiz endi qolganini. Kafega boramiz. Xo'p. To'y maslahatini qilamiz. Ketdik. Bilasanmi, ko'p mehmon bo'lishni xohlayman. Thank you.
Kumora keldingmi? Kızım. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi kızım? Ha, keldim. Bo'yingdagi tilla taqinchoqmi? Kim berdi? Oddiy. Nima yashiryapsan? Bu oddiy taqinchoq emas. Tilla-yu qizim ko'rib turibman. To'g'risini ayt, kim berdi? Voy oyi, oddiy taqinchoq. Dugonam sovg'a qildi. Qizim, men oddiy taqinchoq bilan tillani farqiga juda yaxshi boraman. Qaysi zamonda dugona dugonaga tilla taqinchoq sovg'a qiladi, jon qizim? Nimaga meni aldayapsan? A? Nimaga aldayapsan? Menga to'g'risini ayt, qayerdan olding? Oyi, yosh bola emasman-ku. Axir men ham ko'p katta qiz bo'lib qoldim-ku. Buni dugonam sovg'a qildi. Hozir zamon umuman boshqacha oyi. Dugonalar hozir bir-biriga shunaqa sovg'a beryapti. Yo'q. Mayli oyi, men ketdim. Bir baloni boshlamasaydi. Bu narsalar menga yoqmayapti. Buni erga berib tinchitishim kerak. Qaniydi Sardor bilan turmush qurib, tinib, tinchib yashab ketsa. Meni yosh bola deb o'ylaydilarmi, nima balo? Men o'z yo'limni o'zim topa oladigan yoshdaman. Nima? Men faqat o'zimni o'ylab bu ishlarni qilyapmanmi? Bu oyim uchun ham foydali. Alo. Assalomu alaykum Sardor aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan Xumora? Yaxshiman, rahmat. Sardor aka, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Nimani? Boyagi mashina masalasini o'ylab ko'rdingizmi? Ha. O'ylab ko'rdim. O'ylab ko'rdim-ku, lekin biroz ikkilanyapman. Voy, nimasiga ikkilanasiz? Axir ikkalamizning kelajagimiz uchun ham kerak-ku bu. Shuncha yig'ib terganingizni bir kunlik to'yga ishlatib yuborishingizni xohlamayapman-da. Siz u pullarni yig'qoningizcha qancha qiynalganingizni juda ham yaxshi bilaman. Mayli. Bir tanishim yaqinda olgan mashinasini sotmoqchi edi. Bu ertaga shuni surishtirib ko'raychi. Balki narxi to'g'ri kelsa, shuni olarmiz. Agar yangi bo'lsa, qo'ldan olgan ham yaxshi. Avtosalonda oylab kutib qolib ketamiz. Mayli. Ertaga gaplashib ko'raman. Mayli. Yaxshi dam oling, Sardor aka. Xo'p, mayli, Xumora. Sen ham yaxshi dam oling. Ertagacha. Ko'rishguncha. Bo'ldi aka, ko'rdim, zo'r. Akkumulyatorni yaqinda almashtirganman. Yangi. Ko'rinib turibdi. Menga ma'qul. Ma'qulmi? O'zi azaldan mashinani yaxshi ko'raman-ku. Endi ochiq gap, ukajon. O'zimni sansaman buni siz deyman. Bilaman. Bor mehrim berganman. Bilaman. Agar shuni hozir bozorga olib sotsam, aniq qimmat sotaman. Bilaman. Endi siz yaxshi taniyman, hurmat qilaman. O'shingiz kelishtirib berdim uka. Rahmat. Rahmat. Menga juda ham yoqdi. Xudo xolasa olaman. Ha, baraka topasiz. Bu yoqqan bo'lsa, unda hozir kuniga chiqmaylikda. Notariusga borib sizning nomingizni rasmiylashtiramiz. Bo'ldi, boramiz notariusga. Faqat men nomiga emas, boshqa birov nomiga rasmiylashtiramiz. Nimaga unaqa tushunmadim. Endi birov deganim juda birov emas-u, bo'lajak keliningiz. Ular nomiga rasmiylashtiramiz. Meni hali haydovchilik guvohnomam ham yo'q. Shunaqami? Yo'q. Ey qoyil. Shunaqa. Hamma ham sizniki bo'la olmaydi. Qo'l ochiqlik, kelinga ish, ayolimga hayotda nomiga bor dazmonni rasmiylashtirmayman. Siz mashinani. Yo'q, yo'q. Yuragim o'tkallasi ekan gap. Hozircha ular nomiga rasmiylashtirib turaman. Keyin haydovchilik guvohnoma olganimdan keyin o'zimga o'tkazaman. Shunaqa reja qildik, xudo xolasa. Ma'qul. Ma'qul, baxtli bo'lsanglar bo'l. Rahmat. Endi ukajon, bunda hozir yo'l-yo'lakay
kelinni olamiz. To'g'ri notariusga borib, kelinni xursand qilamiz. Bo'ldi. Qani o'tiring mashinaga. Bo'ldi. O'tiring. Bo'ldi. Ketdik. Ye, hal baraka topasiz. Xudo xolasa. Assalomu alaykum Sardor aka. Vaalaykum assalom. Umora yaxshimisan? Yaxshi. Sizmisan? Ko'rishing yaxshi. Quvonchli xabar. Mashina masalasi hal bo'ldi. Darrova. O'sha anu qarindoshimizni mashinalari bordi-yu, Nexus oq. O'shani oladigan bo'ldik. Voy! Hozir egasidan kelishib, gaplashib hamma ishni hal qildim. Shunaqa gaplar. Rostdan. Rost. Sardor aka. Sardor aka, ishongim kelmayapti. Endi bizning mashinamiz bo'ladimi? Bo'ladi. Hammasi bizning kelajagimiz uchun. Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Endi hozir biz bilan birga borishing kerak. Pastda mashinaning egasi birgalikda kutib turishibdi. Hozir sen bilan birgalikda notariusga boramizda mashinani seni nomingga rasmiylashtiramiz. Unda pastda kutib turayman, kiyimim almashtirib olay. Bo'pti. Xaliga, nima? Pasportingiz singa chiqmasin. Ha. Xo'pmi? Tezroq chiq. Tarindi. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Band turdi. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mo'riza bo'y yaxshimisiz? Sizmisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tinchmisizlar? Keling, rahmat. Kiring, kiring. Xumor uydami? Ha, uyda. Keling. Kiring. Xumora? Yaxshi yuribsizmi? Kim kelibdi, oyi? Ishlaringiz yaxshimi? Assalomu alaykum Sardor aka. Alaykum. Xos qayerdan kelding? Nima? Bir pas oldin kim bilan eding? Qayerdan kelding deb so'rayapman. Dugonalarim bilan birga edim. Shunaqami? Nega yolg'on gapiryapsan? Seni bitta Captiva mashinasining oldida ko'rdim-ku. Bir yigit bilan kelyotganing, to'g'rimi? Voy, nimalar deyapsiz, Sardarjon? To'g'rimi gapim? Javob ber. Qanaqa Captiva? Kim u yigit? Gapir. Nimaga baqiryapsiz, oyi? Kim edi u? Nima desam ekan?
Tezroq javob ber, kim erdi u deb so'rayapman sendan. Bilishni xohlaysizmi? U meni shariy erim. Nima dedi? La'nat. Nimalar deyapsan, jinni bo'lib qoldingmi? Aqldan ozdingmi? Nima deb aljirayapsan? Oyi. Qachongacha mana shunaqa qiynalib yashaymiz, oyi? Men ham yaxshi yashashni xohlayman. Axir hammasi siz uchun. Men ham yorug' kunlarni ko'rishni xohlayman. Men ham boshqalar kabi chiroyli kiyinishni, chiroyli bo'lib yurishni xohlayman. Bu bizning kelajagimiz uchun, oyi. Sardor aka. Men siz bilan yashay olmayman. Men shu yo'ldan. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol. Yo'qol ko'zimdan. Allohim. Men orsiz yashasam ham rohat farog'atda yashashni xohlayman. Men tanlagan yo'l shu. O'chiroq o'zingga. Ming la'nat senga ayollarga. Ming la'nat. Nega bunday bo'ldi? Nega? Nima meni taqdirimda faqatgina yaqinlarim tashlab ketishi yozilganmi? Ey Xudo. Ota-onam meni yoshligimda yetimxonaga tashlab ketganlari yetmagandek. Endi men uchun eng qadrli inson ham meni tashlab ketdi. Xumorga borimni ham berishga tayyor edim-ku axir. Bu nimasi, ey Xudo? Endi nima qilaman? Endi kimga ham ishona olardim? Ey Xudo, o'zing menga to'g'ri yo'lni ko'rsat. Yo Parvardigor, o'zing menga to'g'ri yo'l ko'rsat. Esiz qilma do'stim. Aksincha xursand bo'l. Hamma narsa o'z vaqtida bo'ldi. Doston, ishonmasdim. Shu gapni menga aytishganda ishonmasdim. Pul, sevgi, muhabbat hammasidan ustun. Desa ishonmas ekanman, o'rtoq. Boshimga tushib o'tiribdi. Ha, ba'zi insonlar uchun shunaqa. Lekin unutma. Ular baxtga erisha olmaydi. Chunki ular baxtni shunaqa arzimagan matoh pulda deb o'ylashadi. Tushunganda esa kech bo'ladi. Ana ko'rasa hali seni yo'qotganiga pushaymon bo'ladi. Xumora ishdan ham meni hayotimdan ham o'zini xohishi bilan ketdi. Bu yaxshilikka bo'ldi. Mana meni aytdi deysan. Hali senda hammasi zo'r bo'ladi. Faqat sen bu kunlarda deb tushkunlikka tushma. Aslida hayotimizda bo'ladigan hamma narsa yaxshilikka. Faqat biz undan to'g'ri xulosa chiqarishimiz kerak. Ba'zida biz qo'ygan xatolarimiz uchun noto'g'ri xulosalar chiqarib qo'yamiz. Aslida esa bu ko'zimizni kattaroq ochishimiz uchun. Hammasi xayrli do'stim. Siqilma. Zo'r bo'ladi hammasi. Iloyim, shunaqa bo'lsin.
Seni boringa shukr, Doston. Baribir o'zimga kela olmayapman, deb bilasan. O'zingga kelasan, zo'r bo'ladi hammasi. His qilma. Hop, eshityapman. Yo'q, men o'zim bora olmayman. Hozir mehmondorchilikka kelyapman, hamkorlar bilan. Mahsulotni sifatiga qarab qabul qilib olinglar. O'zim borib yana tekshiraman. Sardor aka. Sardor aka, meni kechiring. Men pul va boylikka uchib juda ham katta xato ish qildim. Boylikni deb sevgimizga xiyonat qildim. Buning oqibatida esa men o'ylagan baxt yolg'on ekan. Erimning yana bir oilasi bor ekan. Erimning xotini meni bilib qolgandan keyin meni talog'imni berib uydan haydab yubordi. U mendan shunchaki foydalandi. Siz olib bergan mashinani ham o'z nomiga o'tkazib oldi. Bo'lar ish bo'ldi. Endi bu gaplarni menga umuman ahamiyati yo'q. Umuman. Muxlis opam yaxshimilar? Biz o'shandan keyin onam bilan ko'chada qoldik. Onam bechora meni qismatimga chidolmay bir oydan so'ng vafot etdilar. Buni hammasi sizni ranjitganim uchun bo'ldi. Onam ham bu ishlarim uchun meni kechirolmadi. Sardor aka, agar kechirolsangiz meni kechiring. Sizni oldingizda gunohkorman. Men muxlis opamlarga juda ham achindim. Siz ularni oxiratlari obod bo'lsin. Lekin senga men aytadigan gapim yo'q. Kechiraman ham deya olmayman. Afsus. Ah,